Bu Redmi'lar eng ko'p sotiladigan va 6-dan 8-fevralgacha eng qulay narxlarda. Redmi Note 14 narx sifat bo'yicha top model. 6 GB 128 versiya, aksiya narxi 1 949 000 so'm. 667 dyuym AMOLED, 120 Hz, 1800 nit, quyoshda ham zo'r ko'rinadi. 108 megapikselli kamera juda zo'r surat oladi. 5,5 mAh soat batareya 1,5-2 kunga yetadi. Ko'proq xotira kerak bo'lsa, 8 ga 256 GB 2 310 ming so'm. Eng hamyonbop smartfon Redmi A5, 3 ga 64 GB versiya, aksiya bilan 990 ming so'm. 688 dyuym katta ekran, 120 Hz, 32 megapiksel kamera, 5200 mAh soat batareya. Kundalik ishlarga ideal. 4 ga 128 versiya 1 169 ming so'm. Faqat 3 kun, 6-dan 8 fevralgacha eng yaxshi narxlar. Rasmiy kafolat 1 yil va bo'lab to'lash ham bor. Xiaomi Store'da sizni kutib qolamiz. Kompas savdo markazi, Amir Temur 102 va Shahrisabz 8.